Yakında Dubai'den nafakat Birleşken Arap Emirlikleri'deki belki yeryüzdeki en kımmat yolaçı taşıcı samolyot Airbus A380 faaliyet başladı. Airbus A380 samolyotu dünyadaki en katta yolaçı taşıcı samolyotu soplanadı. Uşbu samolyot Arap Emirliginin yirik avia kampanyalardan biri Etihad Airways'ga tegishli bo'lib, undagi parvoz uchun chiptaning narxi juda qimmatligi bilan dunyoning yetakchi aviakompaniyalarini ortda qoldirdi. Samolyotda oshxona, dam olish xonalaridan tashqari yo'lovchilar uchun bar va kino zal ham mavjud. Yo'lovchilarga samoda xizmat ko'rsatish samoviy narxlarda bo'lib, eng arzon chipta 22 ming dirhamni tashkil etadi. A380 samolyoti bortida yo'lovchilarning o'rinlari narxlarga, ya'ni chiptalarga qarab bo'linadi. Masalan, birinchi klass chiptasi 36 ming dirham, biznes klass 77 ming dirhamni tashkil etsa, oliy toifali mehmonlarga ajratilgan o'rinlar undan ham qimmat sanaladi. Oliy toifali mehmonlar uchun, ya'ni milliarderlar uchun alohida dam olish xonasi, yotoqxona mavjudligi parvoz davomida ularni o'zlarini xuddi 5 yulduzli mehmonxonadagidek tasavvur qilish uchun yetarlidir. Jahon talablariga javob beradigan va yuqori sifatli materiallardan ishlangan mebellar bilan jihozlangan mazkur samolyotda har bir yo'lovchi uchun paypoq, gigiyena vositalari va hatto bolalar uchun yumshoq o'yinchoqlar ham beriladi. Hozirgi kunda ushbu qimmatbaho chiptalarga ega samolyot jahonning 40 dan ortiq davlatlariga parvoz qilmoqda.